Ozod Nazar, men Sarvar Usmon. Lola Zor. Aynan shu so'zni ko'rdingiz ko'rsatuvimizning bugungi ko'rsatuvimizning muqovasida. Lola Zor emas, Lola Zor. Lola, Lola albatta. Zor, zo'r so'zidanmi yoki zo'ravonlik so'zidanmi? Hozircha bir narsa deya olmayman. Bu masala suhbat davomida hal bo'lib qolsa ajab emas. Suhbatdoshlarim esa jurnalist va muharrir Baxtiyor Allomurod hamda yurist Muhsinjon Madaminov. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Lola desam, tomoshabin darrov xonanda Lola va uning atrofida 3-4 kundan beri bo'layotgan gaplarni o'ylayotgandir. Men to'g'risi bu mavzuga aralashmoqchi emasdim, biroq uning bir jihati paydo bo'ldiki, o'sha jihatga to'xtalmoqchiman suhbat davomida. Hozir gap boshqa Lola to'g'risida, tog' lolasi, gul haqida. Toshkent viloyati ekologiya boshqarmasi matbuot xizmati 20 aprelda Ohangaron tumanida bir fuqaro qizil kitobda kitobga kiritilgan 2 dona tog' lolasini uzgani uchun jarimaga tortilgani to'g'risida xabar qildi. Ushbu holat uchun huquqbuzarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalariga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va 1 million 700 ming so'm tabiatga yetkazilgan zarar chorasi qo'llanildi. To'g'risi, tabiatga yetkazilgan zarar chorasi qo'llanildi degan jumlani tushunganim yo'q. Lekin jarima haqida gap ketayotgan bo'lsa kerak deb o'yladim. Muhsinjon, siz yuristsiz. Qanday tushundingiz shu jumlani? Men mazkur holatda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda nazarda tutilgan ma'muriy jarimani tushundim, chunki aynan mazkur qonunda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda qizil kitobga kiritilgan o'simlik yoki hayvonot dunyosiga zarar yetkazish bo'yicha javobgarlik belgilangan. Albatta, u yerda summasidan kelib chiqiladi, lekin jarima miqdoriga e'tibor beradigan bo'lsak, bu ma'muriy jarimaga to'g'ri kelyapti, jinoiy jarimaga emas. Lekin jumla g'alati tuzilganda, matbuot kotiblarining ko'pchiligini 1-2 oy o'qitib olish kerakmikan degan fikr kelib turadi menga. Baxtiyor, 2 yillik xabar yozishga qiynalishadi matbuot kotiblari. Qiynalishadimi yo ataylab shunday mavhum yozishadimi? Muhsin akam yaxshi bilsalar kerak, men ko'pincha ilgari huquqiy mavzularda maqolalar, filetonlar yozganim uchun yuristlarning, ayniqsa mana shu prokuror, sudyalarning hukmlaridagi jumlalarning kumtaroqligi, nihoyatda cho'zilib ketishi bilan kelisholmaymanda. Mana hattoki mana bu litsenziyasiz kira qiladiganlarni ham nima qiladi, protokoliga qarasangiz, haligi protokol blankasiga haligini yo'lovchini o'sha o'zi bir amallab uni haydovchi yalinib mashinaga o'tirgizgan bo'ladi, uni jabrlanuvchi deb yozib qo'yadi. Ya'ni taksichini huquq buzar desa uni jabrlanuvchi deydi. Qanaqa tartibda u jabr ko'rdi taksichidan, uni haligi qo'rqitib o'tirmasang hozir mazangni qochiraman dedimi, qurol bilan qurol o'qtalib o'tirgizdimi, mana shu tushunarsiz narsalar ko'pda. Mana hozir ham endi e'tibor qildimi siz ko'rsatganingizdan keyin chorasi ko'rildi deyapti, haligi zararni qoplash chorasi belgilandi deyaptimi? Undan ko'ra 1 million 700 ming undirib oldik, o'sha 2 ta lolaning qulini to'latdik deb qo'yib, shuni aytaman. Hamayli o'zimizcha ustozlikni iddao qilmaylik, masalaning boshqa muhimroq jihatlariga o'taylik. Baxtiyor, kecha Facebook'da sizning aynan shu voqea munosabati bilan qo'ygan postingizga ko'zim tushib qoldi. Har holda shunday shu voqea bilan bog'liq deb o'yladim. Postingiz sher, keling uning boshini o'qiylik. Lola ussang jarima, qoida buzsang jarima, ko'krak kersang jarima, jimgina yur karima, o'zi ko'nglim yarima. Baxtiyor, 2 ta lola uchun 1 million 700 ming so'm jarima solingani sizga og'ir botgani ko'rinib turibdi termalaringizdan. Sizga nima uchun bu qadar og'ir botdi? Mana qarang, mustaqil bo'lganimizga 34 yil bo'lyapti. Hali mustaqil bo'lishimiz arafasida o'sha Gorbachev davridanoq
xalqning huquqiy tafakkurini, ongini, huquqiy madaniyatini oshiraylik degan bir jarangdor bir tashabbusli shiorlar o'rtaga tashlandi-yu, lekin amalda o'sha bechora o'sha Lolani agar ussa o'shancha pul to'lashi kerakligidan bexabar ham bo'lganda, endi bu lekin qasddan jinoyat qilayotganlar bor-da bu jamiyatda. Endi men Muhsin akamga o'xshagan bir tajribali, malakali yurist emasman, umuman yurist emasman. Buni qonuniy qilib sharhlay olmasligim mumkin, lekin agar o'zbekchasiga, musulmonchasiga aytadigan bo'lsak, mana hadislar bor-da, agar deydi sizlardan avvalgi o'tgan qavmlarning deydi la'natlanganiga bitta nima misol shuki deydi, martabasi katta odamlar, mansabdor odamlar katta katta jinoyatlar qilib, ularning jinoyatlariga jazo berilmasdi, lekin faqir kishilar arzimagan jinoyatlar uchun qattiq jazoga tortilar edi. O'sha uchun ular halokatga uchradi degan hadis o'qigan joyim bor. Endi o'shani ham hozir aynan esimda qolganicha gapiryapman. Hozir bu yerda o'ta ketgan himmatsizlik qilmayapti-da. Endi nechta misol keltiray? Hozir mana shu ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt yetmay qolishi mumkin-da. Qayoqdaki 100 minglab, 500 minglab, voringki millionlab dollarlar atkat bo'layotgan bir paytda birov adashib ikkita lola uzib qo'ydi va men bunga umuman tushunmayman. O'sha Farg'ona tomonlarga haligi dovondan ketsangiz, Farg'ona tomonlarga ko'chaga olib chiqib dastalab sotib o'tirishadi lo'li qizlar, o'zbek qizlar sotib o'tiradi. Bugungi suhbat davomida ham ko'rsatamiz ana o'shanday ko'chaga olib chiqib sotayotganini, lolani. Masalani qonuniy jihatlariga o'taylik. Qizil kitob degan ro'yxat borligini ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. Bu kitobga yo'qolib ketish tahdidi xavf solib turgan o'simliklar va hayvonlar kiritilgan. O'zbekistonning qizil kitobiga kiritilgan o'simliklar ro'yxatida lolaning bir emas, ikki emas, 18 turi borligi ma'lum bo'ldi. Muhsinjon, qizil kitobga kiritilgan o'simliklarga yetkazilgan zarar uchun qanday jazo belgilangan? Endi avval bor sal to'ldirib ketmoqchiman. Qizil kitobga yo'qolib ketish xavfi ostidagi o'simlik va hayvonot dunyosi olamining vakillari yoki noyob o'simlik yoki hayvonot dunyosi vakillari kiritiladi. Ikkalasiga qaysi biri yo'qolib ketish xavfi ostida yoki bo'lmasa noyobligi to'g'risida qonunda hozircha hech narsa topolmadim. Izlanishni davom etyapman. Endi qizil kitobga kiritilganligi uchun javobgarlik darajasi o'simlik dunyosiga yetkazilgan zararning miqdoridan kelib chiqadi. Zarar juda ko'p miqdorda bo'lgan taqdirda bu jinoiy javobgarlikka olib kelishi mumkin. Agar zarar miqdori kamroq bo'ladigan bo'lsa, ma'muriy javobgarlik olib keladi. Zarar miqdorini bevosita mana shu biz ekologiya xizmati deymiz, ekologiya xizmatini vakillari moliya organi bilan birgalikda narxini chiqarib beradi, shunga qarab turib keyin kvalifikatsiya qilinadi. Men mazkur lola bilan bog'liq, shu ikki tup lola bilan bog'liq epizodda boshqa narsaga e'tibor berdim. Sizlar jurnalist sifatida tildagi xatoga e'tibor bergan bo'lsalaring, men fuqarolarda ma'lumot olishga bo'lgan huquqiga e'tibor berdim. Konstitutsiyaga ko'ra biz ma'lumot olishimiz mumkin. Shu jumladan davlat organlari ham ochiqlikni namoyon qilish maqsadida hozirgi kunda Telegram kanallar orqali o'z faoliyatini yoritib boryapti. Aynan shu ikkita lola bilan bog'liq epizodda lolani qaysi turi ekanligi, uni ilmiy nomi nima ekanligi umuman yozilmagan. Tegishincha men hozir bevosita qarorni yoki bayonnomani ko'rmasdan turib, bu lola haqiqatan qizil kitobga kiritilgan yoki kiritilmaganligi, qolaversa ma'muriy qaror yoki ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi bayonnoma to'g'ri rasmiylashtirilgan, rasmiylashtirilmaganligi to'g'risida bir fikr berishim juda qiyin. Qolaversa, ana o'sha 1,700,000 so'mlik jarima ma'muriy kodeksning qaysi moddalariga asosan solingani ham aytilmagan. Albatta, bu aytilmagan, lekin ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 81-moddasi bilan ma'muriy javobgarlikka tortilgan hisoblanadi bu holatda. Chunki aynan 81-moddasida, endi jumlama-jumla o'qib o'tirmayman, qizil kitobga kiritilgan o'simliklarga shikast yetkazish uchun ma'muriy javobgarlik belgilangan. Bu yerda gap aynan ma'muriy jarima to'g'risida ketyapti. Ma'muriy jarima bu jazo chorasi. Bu jazo chorasi jarima davlat foydasiga huquqbuzarlik sodir qilinganligi uchun to'lanadigan summanigina yoritib beryapti.
lekin üzülgen lolalarda özünün kıymatını malumatta vermeyen. Narxını çıkarmayan. Bu alohida yana undiru bular, undiru olib keladi. Ha, nimani solingan jarimani hajmi to'g'risida nima deya olasiz? Jarimani hajmi qonun bo'yicha 5 barobardan 10 barobargacha oddiy fuqarolarga. Mansabdor shaxslarga ko'proq, bizning holatda bu yigit oddiy fuqaro bo'lgan uchun 5 barobardan 10 barobargacha belgilangan. Shuning uchun hozirgi holatda huquqiy jihatdan agar hamma hujjati to'g'ri bo'lsa degan shart bilan yondashayotgan, chunki hozir kamchiliklarini aytib o'tdim. Agar hamma bayonnoma to'g'ri rasmiylashtirilgan bo'lsa, 5 barobar jarima eng kam miqdordagi jarima hisoblanadi. Ekologiya qo'mitasining xodimlari bu jarimani kamaytirishga vakolatli emas. Buni kamaytirish uchun yoki bo'lmasa bundan ozod qilib ma'muriy tartibga ogohlantirish uchun tegishli jinoyat ishlar bo'yicha sudga iltimosnoma bilan chiqish kerak yoki taqdimnoma bilan. Ani o'sha 1 million 700 ming necha barobar u? Bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobar. O'zbekistonda bugungi kunda bazaviy hisoblash miqdori 370 ming so'm. Shuni 5 barobari 1 million 700 ming so'm tashkil qilyapti. Endi agar qonundan kelib chiqiladigan bo'lsa va siz aytgandek hamma talablar to'g'ri bajarilgan bo'lsa, bu hajmga bir narsa deyish qiyin, ha, to'g'ri solingan bo'lib chiqyapti jarima. Shundaymi? Qonun adolatliligiga baho bermagan holda to'g'ri deb hisoblaydi. Chunki qonun normasi doirasi ketyapti. Baxtiyor, ikkita lola uchun 1 million 700 ming so'm jarimaga tortilgan fuqaro qo'lga tushgan chet suv mahalla fuqarolar yig'ini Qamchiq davonidan o'tuvchi O'sh Toshkent yo'li ustidami yo'qmi bilmayman. Biroq shu kunda bu yo'lda lola savdosi avjidaligi aniq. Boya aytgan gapingizga mana bir illustratsiya tariqasida bir video ko'ramiz. Qara qizim, otima. Sitora. Sitora, nechi sinfsan? 2-sinf. 2-sinf? Molodets. Yaqira olasiz. Yen mana deysiz. U xato oldingmi lolalar qizim? Nima tog'da deb keladi dadam. Kim dadaymi? Kelgan bor sotib kelgan deydimi? Qanchadan sotasan kelgan? Bittasini 10 mingdan sotaman. Qanaqa bittasi? Bir donami yo bitta qani ko'rsatish 10 mingligini menga? Mana shunchasini sotaman. Qani berchi? Voy molodets. Ha bu bugun ne har kuni chiqasanmi? Ha. Nech pullik sotasan? 10 ming, 20, 30, 40 ming. Bu video iqtibosini Shuhrat Qodirovning Facebook sahifasidan oldim. Qizcha 10 ming so'mga sotmoqchi bo'layotgan guldastada kamida 6 ta lola sanadim. Kamida 6 ta. Demak, bittasi taqriban 1,5 ming so'mga to'g'ri kelyapti. Baxtiyor, ko'ryapsizmi? Ekologiya boshqarmasi bitta fuqaroni 2 ta lola bilan ushlab olib, 1 million 700 ming so'm jarima solib, o'zini ishlaganday qilib ko'rsatyapti. Shunday deyishga mana hozirgina ko'rganimiz video asos bo'la oladi. Odamlar esa beda o'rganday qilib lola o'rib sotyapti. Lolani yulish mumkin emasligini videodagi qizchaning o'zi u yoqda tursin, otasi ham bilmaydi. Chunki informatsiya yo'q. Menimcha boya ko'rsatganim Wikipediyadagi ro'yxat ham o'rischa, o'zbekchasi yo'q. Qaradim men o'zbekchasi bormi-chin deb. Wikipediyada yo'q. O'tgan yili masalan prezident Mirziyoyev Wikipediyachilarga juda katta pul ajratdi, lekin yo'q o'zgarish bo'layotgan yo'q Wikipediyada ham. Deyarli o'zgarish bo'layotgani yo'q. Nega shunday, Baxtiyor? Endi mana shu javobini o'zingiz aytib turibsiz. Ishlayapmizmi, ishlayapmiz. Ruschasiga aytganda radikalichki deydi-da buni masalan. Mana shu yana mavzudan chekkaga chiqib ketmaslikni hozir bizga ko'rsatib oldidan qat'iy talab qildingiz, lekin baribir odam bir narsani bir narsaga qiyoslashga harakat qiladi-da. Bundan bir necha yillar oldin 2019-mi 18-yili qo'shni fermerning dalasidan 2 etak paxta tergan bir ayolni shunaqa sazoyi qilib viloyat gazetasida bir militsiya kapitanining nomidan o'g'ri, axloqsiz xotin deb shunaqa bir nima qilganda butun xalq o'sha tahririyatdan ham, gazeta redaksiyasidan ham, o'sha militsiya kapitanidan ham juda ham jirkanib, nafratlanib kommentlar yozgan edi-da. Hozir ham o'shanga o'xshash holat bo'lyapti.
kimgadir mümkün quchoq-quchoq lola sotish, kimdir ikki dona bir uyda bir ilhaq qilayotgan onasigami yoki xotinigami, bir qizchasigami. Buni hatto qoida buzarligini o'sha bilmagan ham agar boshiga shular kunlar tushishini bilganda, u huquqiy ongi baland bo'lganda, shakllangan huquqiy ongi bo'lganda menimcha buni sotib olgan bo'lardi. Sotib olganda bu jarimaga tortilmagan bo'lardi. Muhsinjon, keling yana masalan huquqiy tomoniga qaytaylik-da. Mana boya aytdingiz. Ekologiya boshqarmasi bayonotida ana o'sha lolaning qaysi turdagi lola ekanligi aytilmagan, uni ilmiy nomi aytilmagan dedingiz. Uni narxi aytilmagan dedingiz. Lekin hozir qizchani qo'lidagi lolani bozor narxini bildik. Odatda o'zbek savdolashadi, ana o'sha qizcha bilan ham savdolashadiganlar bor-da endi. Bu videodagi ulgurjasiga sotib oldi o'sha videoni qo'ygan odam. Agar savdolashilsa, bittasi 1000 so'mdanga to'g'ri keladi-da. Endi nari borsa, qarang, 3000 so'mlik narsa ekan. 3000 so'mlik narsaga 1 million 700 ming jarima solindi. Buni yurist sifatida siz ham yurist sifatida ham bir oddiy o'zbekistonlik sifatida bir adolatli qaror deya olasizmi shuni? Demak, bu qizchani sotayotgan narxi bozor narxi emas, shundan kelib chiqaylik. Chunki bu lolani, ya'ni tabiatdagi yovvoyi o'simliklarning har bir narxi monitoring qilib boriladi, kadastr xizmati tomonidan, ekologiya tomonidan buni narxlari chiqarib beriladi. Bu qizcha lolani uzib chiqqanini, uni narxi qanchaligini o'zi bilmaydi. Ya'ni davlatda qancha narxda turganligini bilmaydi. Buni ota-onasi ham bilmaydi. Bu to'g'risida ma'lumotlarni qidirib topishda o'zi qiyin. Biz o'zimiz amaliyotimizda to'qnash kelib qolgan holda anchagina izlanib qolamiz. Bir kun, ikki kunlarni izlanamiz kerak bo'lsa. Mana shundan kelib chiqaylik. Endi men o'zim haftasiga shu davom osaman. Bitta hamma u yerda sotayotganlar lolani to'g'ri yon bag'ridan uzib tushdik dedi, lekin baribir tanishlar bor, bir narsani tushunishimiz kerakki, bugungi kunda eshitishim bo'yicha va ko'zim bilan ham ko'rganman, tog'da yashaydigan aholi, aynan davon atrofida yashaydigan aholining aksariyati uyiga shu lolalarni, piyozni olib keltirib, kultivatsiya qilib yetishtirib sotyapti. Bu endi farqi yo'q, tog'ni tepasidan uzdimi, uydan uzdimi endi uzib olingandan keyin. Lekin uyda uzilayotgan lola bu uje tabiatdagi yovvoyi o'simlik dunyosiga taalluqli emas. Fuqaroni o'zini mulki hisoblanib qoladi. Shu nuqtadan shunga qolaversa e'tibor bergan bo'lsangiz, lolani faqatgina poyasi turibdi, ildizi bilan, ya'ni piyoz boshi bilan sotayotgan yo'q. Demak, agarda piyoz boshini uzilmagan bo'lsa, piyozdan lola qaytib unib chiqadi. Mana bu holatlarga ham jarimasiga nisbatan men agar advokat bo'lsam, iltimosnoma kiritib, jarimadan ozod qilish yoki kamaytirish masalasini ko'targanimda shu narsalarga e'tibor berardim. Endi narxiga qaytamiz, uzr. Narxiga qaytadigan bo'lsak, narx aslida qanchaligini buni ekologiya qo'mitasi yoki kadastrdan, tabiat muhofaza qilish qo'mitasidan bilish kerak. Shuning uchun aytdim, lolani narxi qanchaligini. Yo, endi u kir adirlarda o'sayotgan lolaga qanday qilib ekologiya qo'mitasi yoki kadastr narx qo'yishi mumkin? Shunisi ham qiziqdi. Endi u qanday chiqarilish tizimini to'g'risi men bilmayman, lekin tabiatga yetkazilgan zarar bo'yicha har qanday ma'muriy huquqbuzarlik va jinoyat ishlari doirasida ma'lumotnoma qilib kelib beradi. Ekologiya qo'mitasi, taraf bo'lsa kerak bo'lsa kadastr, shaharchilik kesilganlarda endi o'simlik, daraxt ham, lola ham o'simlik bo'lgan uchun unutib ketyapman. Narx qanchaligi to'g'risida ma'lumotnoma qilib beradi. Bu ma'lumotnomani narxni qayerdan chiqarish mexanizmini narxni chiqarish mexanizmini bilmasangiz, qarang, mana ekologiyani inspektori deylik, shunaqa lavozim bormi yo'qligini bilmayman. Ekologiya boshqarmasining inspektori muayyan bir fuqaroni ushlab oldida bayonnoma tuzdi, tabiatga zarar yetkazdi deb. Ana o'sha bayonnoma asosida 1 million 700 ming uraveradimi? 1 million 700 ming urish. Ya'ni 1 million 700 ming jarimani tayinlash bu inspektor vakolatida emas, balki ekologiya bo'limining boshlig'ining vakolatida ma'muriy ish bo'yicha. Bu inspektor hozir shunchaki bayonnoma tuzgan, juda katta ehtimol bilan bayonnoma keyin bo'lim boshlig'ining qo'liga chiqib borgan, bo'lim boshlig'i keyin qaror qabul qiladi. Qancha jarima solish to'g'risida.
Ma'lumotda menda juda ko'p savollarim bor hujjatni ko'rmaganim uchun. Shuning uchun inspektorni o'zi to'g'ridan to'g'ri eng kam hop shu bo'lim deylik, bo'lim ham qonunda nazarda tutilgan eng kam miqdordagi jarimani qo'ygan, qo'yishga majbur bo'lib qolgan. Chunki 2010 yilda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish kiritilib, davlat organlari o'zi mustaqil ravishda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 33 moddasi, ya'ni kamdan ham kamroq jarimani tayinlash vakolatidan mahrum bo'lgan yoki bo'lmasa ma'muriy tartibda ogohlantirish vakolatidan mahrum bo'lgan. Ularda majbur eng kam miqdorda kamida eng kam miqdorda jarimani tayinlashga, agarda jarimani kamaytirmoqchi bo'lsa sud tartibida keyinchalik murojaat qilish kerak. Endi bu Ozod Nazar Lola Zor deb nomlaganimizni eshittirishni ko'rsatuvni tomosha qilyapsiz. Lola Zorning birinchi qismi Tog' Lolasiga bag'ishlandi va afsuski savollarimiz ko'payib ketdi. Javobdan ko'ra savol ko'payib ketdi. Balki ekologiya vazirligi yoki ana o'sha 1 million 700 ming jarimani solgan ekologiya boshqarmasi qandaydir bir matbuot orqali ana o'shanday savollarga javob berar va bu oxir oqibat ana o'sha lolalarning Tog' lolasining saqlanishiga xizmat qilsa kerak. Lola Zor deb nomlaganim bugungi suhbatimizning ikkinchi qismiga xonanda Lola Yo'ldoshova bilan bog'liq bo'limiga o'tamiz. Bu xonanda bilan bog'liq bahs munozaralar so'nggi 3-4 kun davomida ijtimoiy tarmoqlarni gullatdi. Musinjon, xabaringiz bo'ldimi bu bahsdan? Ha, xabarim bo'ldi. Kecha yoki avval kuni ko'rib chiqdim, videolarini ham ko'rdim. YouTube'da bir kanal bor, nomini aytib o'tirmay, ko'paymaslik uchun, ya'ni muxlislar ko'paymasligi uchun, chunki menga yoqmadi. Dastlab videoni qo'yib, Lolani tanqid qilgan bo'lyapti-da zaharxandalik bilan. Keyin Lola bilan bo'lgan suhbatni videosini qo'yib turib, Lola tarafini olgandek ko'rsatuv qilyapti. Lekin Xullas mavzudan xabaringiz bor. Baxtiyor, sizning kechagi she'riy postingizdan yana bir parcha o'qiymiz. Umgani ochiqmikan, burni ham puchuqmikan, cho'ltoq ko'ylakli qizning tili ham chuchukmikan, o'lgin demay har nima, jimgina yur, Karima. Baxtiyor, bu satrlarni yozarkansiz, xonanda Lola atrofidagi gaplarni nazarda tutdingizmi? Yoki shunchaki tasodif bir-biriga to'g'ri kelib qoldimi? Xullas, o'sha ikkala xabar ham ekologiyaga yetkazilgan zarar to'g'risidagi xabar ham, ya'ni Lola Yo'ldoshovaning bunaqa haligi yoqimsiz libosda chiqishi ham bir paytga to'g'ri kelib qoluvdi. Uyqashtirdim-da. Endi ilhom kelib qoldi. Baxtiyor, Lolaning kiyinishi bilan bog'liq gap so'zlarga avvaliga men e'tibor bermadim. Biroq kun o'tgan sayin bu masala kattalashib, qariyb millat, hayot, mamoti masalasi darajasiga yetganday bo'lib ketdi. Nega bu qadar katta qiziqish? Odamlarning boshqa tashvishi yo'qmi bir xonanda ayolning ko'ksidan bo'lak? Nima deb o'ylaysizlar? Muhsinjondan eshitaylikchi. Demak, birinchidan Baxtiyor akaning javobini kuzatib turaman, juda aktual narsalarni ko'p yozib turishadi. Bitta narsaga e'tibor beraylik. Shaxs daxlsizligi nuqtai nazardan yondashamiz. Men bilmadim, nima sababdan Allohimga Lola Yo'ldoshovaga bu tarzda qattiq zug'um bo'lyapti ijtimoiy tarmoqlarda ham, o'zbek konsert ham nima sababdan unga zug'um qilyapti? Men Lola Yo'ldoshovaning kiyimida biror bir noto'g'ri narsani ko'rganman. Bitta narsaga e'tibor beraylik. Kiyinib chiqyapti, tabiiy holat, tabiat. Agar e'tiroz bo'lsa, tabiatga bo'lish kerak. O'zbeklarning bugungi kundagi o'ziga xos xususiyati shunaqaki, ayniqsa davlat organlari nuqtai nazaridan yondashib, erkak kishi soqol qo'ysa, soqoliga osiladi, ayol kishi salmdiroq kiysa, kiyimiga osiladi, hijob kiysa ham osiladi, ochiqroq kiysa ham osiladi. Mana shu tarafdan kelamiz. Endi Lolani kiyimini nimasi axloqqa zid? Men axloqqa zid holatni ko'rganim yo'q. Chunki e'tibor bering, Lolani kiyimini ko'z oldiga keltiraylikda, sirkda chiqayotgan artistni kiyimini ko'z oldiga keltiraylik. Baletda chiqayotgan artistni kiyimini ko'z oldimizga keltiraylik. Chunki men bularni misol keltirayotgan, bularni hammasi o'zbek konsertining
regulyatsiya predmeti doirasiga tushib qoladi. Lolaning kiyimidan sirkda chiqayotgan artist ayollarning kiyimi yoki balet o'ynayotgan ayollarning kiyimi anchagina ochiq. Ularga hech kim e'tiroz bildirmaydi. Rossiyadan kelgan qo'shiqchilarning kiyimini ko'rsangiz, Lolaning kiyimidan besh katta hech kim e'tiroz bildirmaydi. Nima sababdan bizning millat faqat o'zimizning millatdoshlarimizni g'adablaymiz-u, boshqalarga kelganda bular shunaqada deb ko'z yumib ketamiz. Yondashuv bir xil bo'lish kerak, yoki chet ellikdan ham talab qilishimiz kerak, milliy an'analarimizga rioya qilinishini, yoki o'zimiznikiga ham tegmasligimiz kerak, chunki chet ellikda o'zimizning fuqarolarimiz kam joyi yo'q. Shu bilan birga mana shunday aralashuvda, mana shunday aralashuvda shaxsni hayotiga aralashuvda, endi kiyimiga aralashuv, uni hayotiga, shaxsiy hayotiga aralashuv jinoyat alomati bormi? Huquqbuzarlik alomati deylik. Huquqbuzarlik alomati bormi, yo'qmi? Buni huquqbuzarlik alomati yo'q. Hech qanaqangi qonunbuzarlik alomati ham yo'q. Ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, asosan suhbat jarayonida O'zbek konsert go'yoki Lola Yo'ldoshevaga litsenziya shartnomasi talablariga rioya qilish kerakligini yana bir bor eslatib buni bunga qaytamiz. Bu oldinda O'zbek konsertni kechagi bayonoti bor, u bilan bog'liq alohida savolim bor. Uzr. Hozir Baxtiyordan so'ray. Baxtiyor, bir tomondan qarang, soqol qo'yma, hijob kiyma. Ikkinchi tomondan Lola va unga o'xshash xonandalarni tergash, ularga qanday kiyinish kerakligini o'rgatish. Bugungi o'zbek jamiyati nimani istayapti o'zi? Javobingiz bormi bu savolga? Menga kecha haligi Turkiyada yashab ijod qiladigan Nodiray Davron degan singlimiz ham Lolani himoyasida juda katta bir post yozib ulashgan ekan. Yani fikr bildirishim istagan, fikr bildirmay qo'yib qoldim. Sababi umuman hamma narsada me'yor bo'lgani yaxshi. Mutaassiblikda ham haddimizdan oshib ketamiz. Ba'zan emin erkinchilikda ham haddimizdan oshib ketamiz. Keyin asosiy muammolar qolib ketyapti jamiyatda. Asosiy muammolar agar insonning erkinligi, ayniqsa huquqiy erkinliklari o'zining aksini topsa edi bugungi hayotimizda. Bularning hammasi asta-sekinlik bilan o'z o'rniga tushgan bo'lar edi. Masalan, Turkmanistonda lab shishirgan, botoks qilgan, soch bo'yagan odamlarni tinimsiz jarima qilib qamab yashashini og'irlashtiryapti-yu, lekin ikkinchi tomondan hayoti oddiy ruscha aytganda prожиточный minimum degan narsaga yetadigan ish o'rinlari yo'qligi uchun xalq qayerga borishini bilmayapti. Men yaqinda ismi sharifini aytmayman. Nashriyotimda nima bir turkmanistonlik o'zbek opaning kitobini chiqardim. O'zbekistonga qochib kelgim keladi, sizlarga havasim keladi dedi. Bizda dedi kitob chiqarish naqadar og'ir dedi-da. Boshqa til uchun ham alohida litsenziya, yana ham nechchi barobar dedi. Xullas kalom u bizga havas qilyapti. Men lekin ba'zan o'zimizga o'zim achinib ketaman-da. Kimdir bir soqolini, kimdir hijobini, kimdir bir kalta yubkasini muhokama qilib umrimiz o'tib ketyapti-da. Ikkala guruhga ham qo'shilmadim. Endi keyin Lolani o'sha muhokama o'zbek konsertining mas'ul xodimi bilan suhbatini ko'rdim. Dod solib, faryod qilib ruscha gapiryapti-da. Endi o'zbekchilikdan ham uzoqqa ketmagan yaxshimi deyman. Yani baribir tomiringda o'zbek qoni, musulmon qoni oqyapti. Har ikki tomonda ham me'yor bo'lishi degan kerak degan qat'iy fikrdaman. Keling, ana o'sha siz ko'rganingiz videodan bir parcha ko'raylik. Xonanda Lola Yo'ldoshova o'tgan hafta oxirida o'zbek konsertga chaqirtirildi. O'sha oldini olish uchun sizni biz yaxshi bilganimiz uchun, hurmat qilganimiz uchun, oilangiz, san'atingiz, o'sha uchun biz yozamiz-da. Lolani Yo'ldoshovani chaqirdik, munosabat bildirdik. Bo'ldi, shundan yoqdik hamma narsa deymiz. Hamma shundan o'chadi. Hatto Gazeta Russiyasi yana publikatsiya qilib berdi. Tarmoqda mana shu o'g'rincha yozilgan videodan boshqa video yo'q, tushunmadim. O'zbek konsert chaqirtirgandan keyin boz ustiga mana kecha bayonot berdi, hozir parchasini o'qiymiz. Bayonot ham berayotgandan keyin nima uchun buni rasmiy bir video qilib chiqarib qo'yishmaydi? Shuni tushunganim yo'q. Mayli, endi bu bir yondosh bir masala. Sarvar aka,
esingizde bo'lsa kerak, hozir mashhur xonandamiz O'zbekiston xalq artisti Yusuf Usmonova bir yillari rahmatli Oxunjon Madaliyev bilan duelga o'xshagan aytishuv qiluvdi. O'rtasida bir o'sha uzun ko'ylak turkman qizga uylanaman deb Muhammad Yusuf she'ri bilan nima qilgandan keyin shunaqa ikkalasi jang qildiki, hali bir-biriga qarata javob qo'shiqlar aytib. O'shanda yirtiq parda, ya'ni jalus shaklidagi yubkalar kiyib chiqdi-da, Yulduz opa mana o'zing ko'ylak kerak bo'lsa ko'rib qo'y oxim degan narsalar qildi. Lekin o'shanda Islom Karimov nimasi edi, ma'muriyati davrida ringimadi hech kimda. Mana shunaqa narsalar qilinadigan bo'lsa hammaga kaltak baravar tegish kerak. Yo'q, o'zi umuman Baxtiyorda o'zi umuman shu ayollarni kiyimini ashula qilish, tanqidiy ashula qilish, yo Muhsinjon, boshqa millatlarda bormi yo'qmi shu har doim qiziqaman, shu ataylab o'rganishga vaqt yo'q, yo esimdan chiqib qoladi. Juda ko'pda mana shunday aralashqoqlik o'zbek erkaklarda, bilmayman endi qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri aytarsizlar. Lola Yo'ldoshevaga qaytaylik. Demak, Lola Yo'ldoshova keyin gazeta O'zga intervyu berdi va ana o'sha intervyusida O'zbek konsertdan o'zining ayollik huquqlarini himoya qilishlarini so'raganini aytdi. Lekin kecha O'zbek konsert xonanda bilan uchrashuvi ortidan rasmiy bayonotini e'lon qildi. Ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'layotgan holatda oydinlik kiritish maqsadida joriy yilning 18-aprel kuni xonanda O'zbek konsert davlat muassasasiga taklif etilib, holat yuzasidan suhbat olib borildi. Xonandaga yana bir marta litsenziya talablari eslatildi. Mana boya siz aytgan gapda Muhsinjon. Demak, O'zbek konsert aytayotgan talab odob axloq qoidalaridir. Shu yerni hech tushuna olmayapman. Masalan, u yoki bu qo'shiqchining, u xoh erkak bo'lsin, xoh ayol bo'lsin, masalan, tanasini ba'zi muchalari tug'asa katta bo'lsa, o'sha muchalar tomoshabinlarning bir qismi o'lchovlariga, ularning odob axloq me'yorlariga sig'masa, o'sha qo'shiqchi, masalan, ayol kishi ko'ksim katta deb tomoshabin oldida uyat bo'ladi deb san'atni tashlash kerakmi? Yoki Lola Yo'ldoshova sovut kiyib chiqish kerakmi? Yoki ana o'sha siz boya aytganingiz sirk artistkasi sovutda chiqish kerakmi? Balerinalar Toshkentda balet teatri ishlab turibdi. Ular ham bilmayman hijobda chiqib o'ynash kerakmi, shuni tushunmayapman-da. Odob axloq qoidalari yuridik tushunchami yo boshqa narsami u? Demak, odob axloq qoidalari yuridik tushuncha emas, bu aynan axloq qoidalari normasi hisoblanadi huquq nazariyasiga ko'ra, lekin huquq normalari bilan uyg'unlikda. Huquq normalari shu jumladan axloq normalaridan ham manba sifatida foydalanib, keyin shakllanadi. Ayni paytda huquq normalaridan farqli ravishda axloq normalari, biz axloq normalari deymiz, odob axloq emas, aynan axloq normalari ancha dinamik xarakterga ega, ya'ni vaziyatga, vaqtga, davrga tezroq moslashadi huquq normalariga qaraganda. Huquq normalari qabul qilinish uchun muayyan bir protseduradan o'tish kerak. Bu protsedura juda byurokratik, juda qiyin, shuning uchun vaqt talab qiladi. Axloq normalari bugun bo'lsa bugunga, erta bo'lsa ertaga moslashib ketaveradi vaziyat. Ha, mana shunday bo'ladigan bo'lsa, O'zbek konsert qanday qilib odob axloq normalari degan O'zbek konsertni andozalariga qanday sig'ish mumkin? Mana shu narsani hozir tushuntirib ketmoqchi edim. Savolni yaxshi berdingiz. Bunday holatda biz qonunchilikda o'ta behayolik bilan degan jumla bor. Jinoyat kodeksida bezorlikda o'ta behayolik bilan degan jumla bor. Behayolik nima degan savolga javob berishimiz kerak. Undan tashqari mayda bezorlik, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda ijtimoiy axloq normalariga zid degan jumlalar o'tyapti. Ya'ni hozir aytgan odob axloq normalariga qonun havola qilyapti. Lekin bu axloq normalarini aniqlashda bugungi kunda bizda shakllangan huquqiy amaliyoti mavjud emas. Albatta, ilmiy adabiyotlarni o'zimni soham bo'yicha o'qib turaman, qiziqib turaman.
Bunu bitti yolu var halas. Bizde Özbekistan'da cari kılınmagan, lekin cari kılınış kerek bo'lgan narsa. İctimoiy normalar, şu cümlede ahlak normaları boyunca biz özümüzün mütexessislerimiz var. İctimoiy psikologlar, sosyologlar, nima ve etnograf, etnologlarımız var. Mana şu şahslardan xulosa olgandan so'ngina muayyan bir xatti-harakat bugungi kunda axloq normalariga zid yoki zid emasligi to'g'risida to'xtam kelishimiz mumkin. Ekspertizadan o'tishish kerak deyapsiz-da endi. Meni fikrim ekspertizadan o'tkazish kerak, chunki qaysidir bir sudyani yoki bo'lmasam qaysidir bir o'zbek konsert fikri bilangina kimdir aloqasi harakat qilib qo'yavermaydi. Toshkentga keling, mana kun isidi. Yevropa millatiga mansub bo'lgan shaxslar yurishi. Yo, endi qarangda, bu did masalasi. Bu dunyoqarash masalasida ekspertlar ham, masalan, bu masalada bir xolis bo'lishi mumkin emas-da. Endi xolis bo'lish bo'lmasligi keyingi masala, ya'ni navbatdagi masala, xolis yoki xolis, xolis yoki noxolis. Xulosa berganini tekshirib chiqsa bo'ladi. Ilmiy adabiyotlar bor o'ziga yarasha. O'zbekistonda chop etilmayapti, men qarqolda ko'rmayapman. Internetda maqolalar topolmayman. Lenikadan ko'proq qidiraman o'zbeklarning o'rischa maqolalari. Ammo shunday narsaki, agar ekspert noxolis bo'ladigan bo'lsa, uni qayta ekspertizadan o'tkazish mumkin. Qo'yilgan savolga javobdan kelib chiqamiz. Manbalarini havola qiladi ekspert. Nima sababdan bunday to'xtamga kelayotganligi? Ekspert o'zidan o'zi osmondan olib turib to'g'ri keldi to'g'ri kelmadi deya olmaydi. Ekspert albatta ilmiy adabiyotga havola qilib turib xulosa beradi. Xo'p. Baxtiyor, sizga savol berishdan oldin hozir yana bir ikkita video ko'ramiz. Mavzuni o'rganyotib Facebook xon Dilnur Komilovning sahifasida ko'zim bir videoga tushib qoldi, ko'ramiz. Milliy libos deb turib taqdim qilyapti. Hozir shu vaqtda post qo'yamiz. Milliy libos deb taqdim qilyapti. Oy, shiltalar, milliy libos naqa bo'lmaydi. Yengi yo'q. Yarim yalang'och bo'yatsan-ku. Shiltalar deyapti. Keyin video davomida ham yana kimlarnidir bir narsalar deb so'kkan bu yigit Dilnur Komilovni yozishcha bu fuqaroning ismi Dilmurod Mallayev. Komilov bu videoni kuni kecha Xonzoda Xoliqova va bir necha faol ayollar tomonidan milliy libos targ'ibotiga bag'ishlangan tadbirga bog'labdi. Facebookdan Xonzoda Xoliqova qo'ygan videolarni ham topdim. Ulardan bittasini hozir ko'ramiz. Tushunishimcha Dilmurod Mallayev degan fuqaroga shu ko'ylak ham yoqmagan. Keyin boshqa videolar ham bor, hammasini ko'rganim yo'q. Dilmurod Mallayevni aytishicha yengsizda ko'ylakda ham kimdir chiqqan bo'lsa kerak. Va mana shunday liboslarni kiyganlarni bemalol mana omma ko'ziga shiltalar ular bular deb nima qilyapti-da, haqorat qilyapti. Baxtiyor, qancha odam bo'lsa shuncha dunyoqarash, shuncha fikr, shuncha yondashuv bor. Hatto shu uchalamizning fikrimiz ham bir-birovdan keskin farqlanishi mumkin. O'zbekiston xalqi esa 37 million kishi. Ba'zilar umuman qo'shiq aytishni haromga chiqarib turgan bir paytda, boshqalar bugungi qahramonimiz bo'lgan xonanda Lolaning kiyinishida hech qanday ayib ko'rmayapti. Ayni paytda mana oyog'igacha yetadigan yengi uzun ko'ylak kiyganlarni ham mana bunday haqorat qilishyapti. Murosa nimada murosa? Endi men o'zim mana shu hazratlarga ayrimlarni men qo'shtirmoqchida hazrat deyman. Taqsirlarga bu birodar sifatida aytadigan gapim bu hech qachon bunaqa haqoratli jumlalar bilan murojaat qilish kerak emas yoki tanqid qilish kerak emas odamlarni. Bu haqoratni hattoki bola chaqasiga nisbatan ishlatsa ham o'sha bolasining qalbida nafrat qoladi otaga nisbatan. Islom muazzam dinimiz nur kabi kirish kerak odamlarning qalbiga. Nur kabi kirish kerak. Hattoki janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam dastlabki paytlarda
o'sha aroq, xamir degan narsalarni ham birdaniga taqiqlamadilar, toki qat'iy bir takomilga yetmaguncha bu narsani qat'iy taqiqlamadilar. Allohning izni bilan bu ko'p hollarda, mast hollarda ham safga turdida o'sha sahobalar. O'shanday qilmasalar bo'ldi. Men diniy bilimim juda chuqur emas, ular bilan bahs etmoqchi emasman. Lekin keyingi kuzatishlarimga qaraganda ko'p taqsirlarimiz bemalol haligi onadan ham so'kinyapti, fizolakka ham chiqaryapti, daishga ham chiqaryapti. Bu alal oqibat o'zini o'zi yomon bir beobro, bir bemani qiyofaga, siymoga aylantirib qo'yishdan ehtiyot bo'lish kerak. Endi bu sahna uning kasbi. Yoki butunlay o'shandan voz kechish kerak, yoki butunlay tarkibni nima qilish kerak, yoki bir qandaydir bir o'zbekona me'yorlarga, milliy me'yorlarga bir nima qiladigan nima barometrlarimiz bo'lish kerak. Masalan, ziyoratgohlarga kirayotganda qanaqa liboslarda kirib ziyorat qilish mumkin emasligi belgilab qo'yiladi-ku suratlarimdan. Xuddi o'shanday sahna liboslarini ham bo'lmasa o'sha O'zbek navomi madaniyat vazirligi va ishlab chiqsin, tavsiya qilsin. Oxir-oqibat bu narsa to qiyomatgacha yoqavayron bir janjalga aylanib ketaveradi. Uzluksiz bir jarayon bo'lib ketaveradi. Mana shunda qochishimiz kerak. Asosiy narsalardan, tamaddundan, jahon hamjamiyatining eng ilg'or mamlakatlari safidan o'rin oladigan buyuk maqsadlardan, renessans, minsans degan narsalardan qolib ketyapmiz. Mana shu narsalarga tushundim. Muhsinjon, qarangda, Lola Yo'ldoshevaga, xonanda Lola Yo'ldoshevaga qarshi kampaniyani kim boshlaganini bilmayman. Bir o'yladim, bir topsammikin, birinchi bo'lib kim yozdi deb. Buni iloji ham yo'q, hech narsa bermaydi ham dedim-da tashladim bu yumushni. Unga qarshi kampaniya boshlangandan keyin ana o'sha Lolaga qarshi kampaniyachilarga qarshi kampaniya boshlandi. Natijada ikkala tomon bir-birini haqoratlashga o'tdi. Ha? Bu muttasil davom etyapti. Kecha so'nggi 3-4 kun ichida masalan Lola Yo'ldoshova bo'lsa, ertaga yana bitta janjal chiqadi. Keyin yana bitta janjal chiqadi. Buni cheki yo'qqa o'xshaydi bunday agressiyani. Bir qonunni kuchi bormi yoki yo'qmi bu narsaga aralashishga? Qisqaroq javob beraman, vaqt tejash uchun. Qonunda kuch bor. Lekin qonunni qo'llashda shart yo'q. Davlat organlarida mana bu aynan Lolani bog'liq insident qonun qo'llovchi, muhofaza qiluvchi organlarda aralashuvini talab qiladigan holat deb hisoblayman. Sababi hozir siz roligini qo'yib bergan yigitni suhbatni oxirigacha qo'yib bermadingiz. Mana to'g'ri bo'ldi. Agar siz aytgan holatda yo'q, endi xunigida yo'q, u xunig gaplar bor yo'qda. O'sha xunig gaplari masalasini aytmoqchiman. Adovat targ'ib qiluvchi ma'lumotni tarqatgan bo'ladi. Adovat targ'ib qiluvchi materiallarni tarqatish jinoiy javobgarlikka chiqib ketadi. Endi Baxtiyor akam o'zbekona deyapti, men boshqacha yondashaman. Yurist bo'lganim uchun O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi xalqini, millati, tili, dili va hokazodan qat'iy nazar O'zbekiston Respublikasi fuqarolari tashkilotlari. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari tashkilotlari ekan, O'zbekiston Respublikasi fuqarolarida o'zimizni hamjamiyatda ma'lum bir shuncha umumiy belgilangan axloq normalarimiz shakllangan bo'lishi kerak. Lekin xalqimizda birdamlik yo'q. Birdamlik yo'qligini hammamiz yaxshi bilamiz. Biz shu yerda yashaymiz, shu yerda fikrlashamiz, gaplashib yuramiz. Facebookda o'tirib olib, yo'q bo'lmasam Telegramda o'tirib olib, internetda xohlagan narsamizni yozamiz, lekin mana bu yerda qo'shnimiz agar huquqi paymol bo'ladigan bo'lsa, qo'shnimizni himoya qilish uchun ikkita qo'shnimiz birga bormaydi. Mushkulini oson qilsin bilan chegaralar qo'y qolinadi. U ham bo'lsa davra suhbatida. Qo'yib, duo qilinadi, shu bo'ldi. Keyin ikkinchi qo'shniniki boshqa mushkulchi uni tortib ketishadigan bo'lsa, birinchi qo'shni yaxshi bo'lmadi deb qo'yadi. Bo'ldi. Bu narsadan endi bilmadim. Bir paytlar uzrku, lekin Birlik partiyasini erk partiyasi tashabbus ko'rsatilgan paytda biz hali o'spirin yigit edik, 13-14 yashar yigit edik. Endi dunyo qarashimiz shakllanayotganida o'sha davrdagi Birlik xalq harakati o'zi Birlik xalq harakati bilan erk partiyasini vakillari tumanlardan bordi, kamchilik tashkilotlarda, lekin
Ana o'shalar tushuntira olardi. Nima uchun birlashishimiz kerak, nima maqsadlarda o'zimizga qo'yishimiz kerak. Ha, tushunarli. Tushunarli. Qiyin ekan. Tushungani qiyin ekan. Lola zor bo'ldimi? Lola zo'r bo'ldimi bugun? Ikkalasiga ham bir oxirigacha yetolmadik shekillar bir. Xo'p, mayli. Rahmat. Tomoshabin yetgan bo'lsa kerak oxirigacha. Rahmat Muhsinjon, rahmat Baxtiyor. Bugun Ozod nazarda yurist Muhsinjon Madaminov hamda publitsist Baxtiyor Allamurod mehmon bo'ldi. Sizlar bilan xayrlashaman. Sizlarga rahmat. Tomoshabinga aytadigan yana ikki og'iz gapim bor. Men boya Lola Yo'ldoshova atrofida bahslashgan tomonlardan iqtibos keltirishni o'zimga eb ko'rmadim dedim-u, lekin suhbatni yopish oldidan baribir bitta iqtibos keltirmoqchiman. Sardor Salim degan fikrli yigit bor. Bir ikki marta Ozod nazarda mehmon ham bo'lgan. Kuni kecha Sardor Facebook'da shu masalada bir post qo'ydi, Lola masalasida. Posti tarkibida bir latifa bor. Keling, o'sha postni, o'sha latifani to'liq eshitaylik. Kichik stakanimizda katta to'fon bo'layotgan ekan. Yana qo'shiqchi Lolaning Obliko Moralesi bilan bog'liq anekdot esga tushdi. Hokimiyatga fuqarodan ariza tushibdi. Oynamni to'g'risida ayollar hammomi bor. U yerdagi manzara tinchimni buzyapti. Menga boshqa joydan xonadon ajratishingizni so'rayman. Komissiya arizachining uyiga boribdi. Qarashsa, hammom oynalardan hech narsa ko'rinmaydi. Shuni arizachiga aytishsa, siz mana bu narvonga chiqib mo'ralang-da, deganmish. Mo'ralamanglar, vassalom. Menimcha bu qissadan chiqadigan hissa hammani. Ikkala tomonni ham qoniqtirsa kerak. Mo'ralamanglar. Yorishguncha.